avval har bir fuqaro o'zi bilan 6 oyda bitta mobil qurilmani olib kirish imkoniyati bor edi O'zbekiston hududiga. Endilikda har chegaradan kesib o'tishda 2 ta mobil qurilmani olib kirish imkoniyati paydo bo'ldi. Bundan tashqari, avval chet el fuqarosi o'zi bilan olib kirgan mobil qurilmani 30 kun davomida ro'yxatdan o'tmasdan turib foydalanish imkoniyati bo'lardi. Hozirgi kunda ushbu muddat 60 kunga uzaytirildi. Mobil qurilmalarni ro'yxatga olishda noqonuniy xatti-harakatlarni oldini olish maqsadida ushbu tizimda biometrik identifikatsiya tizimi joriy etildi. Endilikda har bir fuqaro o'zi bilan olib kirgan mobil qurilmani ro'yxatdan o'tkazilishda bevosita o'zining biometrik ma'lumotlaridan foydalangan holda o'tkazish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu esa uchinchi shaxsga daxldor pasport ma'lumotlaridan, shaxsiy ma'lumotlardan foydalangan holda noqonuniy xatti-harakatlarni oldini olinadi. Jismoniy shaxs o'zini yuzini ko'rsatgan holda, ya'ni tizim uni biometrik ma'lumot, ya'ni yuzini aniqlagan holda ro'yxatdan o'tkazish imkoniyatini yaratadi. Endilikda uchinchi shaxslar boshqa fuqaroning pasportlaridan foydalangan holda mobil qurilmasini ro'yxatdan o'tkaza olmaydi.